Assalomu alaykum, balog'ov muxlislar, yaxshimisizlar? Arnasoy. 22-oktyabr 2022-yil. 3-protok. Lekin narigi tomonga bu yoqqa setka qo'ygan ekan. Sazdan umuman tortmadi. Mana natija. Faqat vobla bo'ldi. Krasnaya pyorka vobla. Qani ko'rsatingchi aka? Natijani. Bu akamni natijasi. Qani o'qtam aka? Biznikini biroq olingchi. Sen 5 talab chiqarding-ku. Xullas, mana shunaqa joy. 3-protok, Arnasoy. Mana xullas. Hammasi mayda vobla. Natijam shu bo'ldi. Hamma ovchilarga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.